Viloyatimiz bo'yicha 204 ta mahalla, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida muayyan turdagi mahsulotlarni yetishtirishga ixtisoslashtirilgan. Shuningdek, 105 ta mahalla sabzavotchilik, 24 ta mahalla kartoshkachilik, 8 ta mahalla polizchilik, 23 ta mahalla bog'dorchilik va 44 ta mahalla chorvachilikka ixtisoslashtirilgan. Muxbirimiz mavzuni uzumchilik yo'nalishidagi tomorqa xo'jaliklari misolida davom ettiradi. Xorazm viloyatida bugun kunda 254 ming aholida 42 ming gektardan ortiq tomorqa yerlari mavjud. Shundan 22.9 ming gektari uy oldi tomorqasi va 19 ming gektari dala tomorqa yerlari hisoblanadi. Bog'ot tumanining Uzumzor mahallasidamiz. Aynan mana ko'rib turganingizdek, bir-biridan bir chiroyli tarzda pishib yetilgan ko'z ne'mati uzumlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu Uzumzor mahallasida 4500 nafar aholi istiqomat qiladi. Bir mavsumda 2000 tonnadan ziyod mahsulot chet davlatlarga eksport qilinayotgan ekan. Biz hozir mana dala tomorqasidamiz. Aynan bu yerda ham mahsulotlarni eksportga tayyorlash jarayonlari ketyapti. Mana mahsulotlarimiz pishib yetildi. Hozir Rossiya davlatiga eksport qilib tayyorlab turibmiz. Shu 12 sotikdan 4,5-5 tonna yuzum olamiz. 15-20 milyon so'm daromad qilamiz. Fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasida mana shu joriy yilni o'tgan davr ma'lumotida 850 nafardan ortiq tomorqachiga 20 milliard so'm mana shu tomorqasini rivojlantirish uchun imtiyozli ravishda kreditlar ajratildi. Bundan tashqari tomorqaga xizmat ko'rsatuvchi tomorqa xizmati korxonalari mana so'nggi yillarda faoliyatini juda ham yaxshilayapti. Bularga ham mana 13 tasiga 14 milliarddan ortiq mablag' ajratib berildi. Uzumzor mahallasindamiz endi. Hamma xonadonda tomorqasinda uzum yetishtiradi. Bular uzumni ilminam olgan, mana shu tomorqasini o'zidan 25-30 million faqat uzumchiligidan daromad olayotir. Demak, shu tomorqada ishlab oilasini boqish mumkin, shundan katta daromad olish mumkin ekanligini mana shu mahalla hammaga namuna bo'lib ko'rsatyapti. 5 ta mahalla bor bu qishloqda o'zida. Demak, 2000 tonna bitta mahalla qiladigan bo'lsa, 5 ta mahallada 10 ming tonna bugun uzum shu yerdan faqat uzum eksporti amalga oshirilyapti. Shuningdek, Xorazm viloyatining suv ta'minoti og'ir mahallalarida aholi tomorqalarini suv bilan ta'minlash, tomorqadan foydalanish samaradorligini yanada oshirish maqsadida artizan quduqlar qilindi. Davlat budjeti mablag'lari hisobidan 2.6 milliard so'm mablag' talabgorlarga subsidiya sifatida ajratib berildi.